2001-yil 11-sentyabr. Tarixni o'zgartirgan, millionlab odamlar hayotiga ta'sir ko'rsatgan kun. AQShda sodir etilgan terroristik hujumlar 3000 ga yaqin inson o'limi va 25 ming kishining jarohatlanishi bilan eng qonli terakt sifatida dunyo tarixidan o'rin olgan. 11-sentyabr voqealari haqida gapirgan kishining eti junjikishi tayin. Endi ushbu hodisaning markazida samoda bo'lish va 200 ga yaqin insonning hayoti, javobgarligi sizning bo'yningizda bo'lsa-chi? Shu kuni Uzbekistan Airways'ning 101-reysi Boeing 757-200 samolyoti bortida turli millat vakillaridan iborat 180 yo'lovchisi va 13 ekipaj a'zosi bilan Toshkentdan Londonga, keyin esa New York JFK aeroportiga parvoz qilishi rejalashtirilgan edi. Londonga muammosiz qo'nib, samolyotga yo'lovchi olinayotganida farg'onalik bir ayol eshik oldida yiqiladi va shu joyning o'zida vafot etadi. Xodimlar uni Londonda olib qolishadi va 101-reys 1 soat kechikish bilan New York tomon uchib ketadi. 11-sentyabr tongida terroristlar parvozdagi 4 ta yo'lovchi samolyoti boshqaruvini egallab, ularni Amerikaning eng ko'zga ko'rinarli binolari tomon yo'naltirgan. Ikkita samolyot New Yorkdagi Jahon savdo markazining egizak minoralariga, yana biri Pentagonga borib urilgan. Poytaxt Washingtonga mo'ljal olingan 4-samolyotda esa yo'lovchilar birlashib terroristlarga qarshi isyon ko'targan va yo'nalishni o'zgartirishga muvaffaq bo'lgan. Oxir-oqibat samolyot dalaga qulagan. Fojia sabab AQSh havo hududi darhol yopilgan. Yerdagi samolyotlarga uchish ruxsati berilmagan. Havodagi samolyotlar eng yaqin aeroportlarga qo'ndirilgan. Mamlakatga kirib kelayotgan har qanday samolyotga potensial xavf manbai sifatida qaralgan. O'sha kuni New Yorkka qo'nish kerak bo'lgan Uzbekistan Airways layneri ham bundan mustasno emasdi. JFK ga qo'nishga taxminan 1,5 soat qolganda 101-reysni amalga oshirayotgan laynerni ikkita qiruvchi samolyot ikki tomonidan qurshovga olgan. Ekipajga yo'nalishni darhol Kanadadagi NATO harbiy aerodromi bo'lgan Guzbey tomon o'zgartirishga buyruq berilgan. Berilgan buyruq biror bir sabab bilan bajarilmay qolsa, urib tushirilishi va halokatli yakun topishi mumkin edi. Sababi Korean Air'ning 85-reys bilan JFK ga uchayotgan samolyoti uchuvchilarining ingliz tilini yaxshi bilmasliklari tufayli yuzaga kelgan tushunmovchilikda bu reys ham terroristlar tomonidan qo'lga kiritilgan deb taxmin qilinadi va F-15 qiruvchi samolyotlari ularga hamrohlik qilib boradi. Ehtiyot chorasi sifatida bir qancha binolar ham evakuatsiya qilinadi. Samolyot Kanadaga muammosiz qo'ngandan so'ng voqeaning tushunmovchilikdan iborat ekanligi anglashiladi. Voqeadan 1 yil o'tib, o'sha paytdagi bosh vazir Jan Kreten agar qiruvchi uchuvchilar samolyotda terroristlar borligiga amin bo'lsa, yo'lovchi samolyotini urib tushirishga ruxsat berganini aytib o'tgan. 180 yo'lovchiga ega 101-reysning ham ikki tarafda AQSh harbiy havo kuchlarining qiruvchi samolyotlari paydo bo'lganini yo'lovchilar avvaliga qiziqish va jilmayish bilan qarshi olishgan. Biroq samolyot qo'nishga tayyorgarlik sifatida pastlashgani sabab yo'lovchilardan birining telefoni ishlab ketadi. Ko'p o'tmay uning Amerikada yashovchi onasi telefonda unga "Urush boshlandi. Egizak minoralar qulatildi. Pentagonga hujum uyushtirildi" deyishi bilan bortda sarosima boshlangan. Buni sezgan bort kuzatuvchilari o'sha yo'lovchini chaqirib, kema kapitani Zarif Saydazimovning oldiga olib borishadi. Unga o'zini qo'lga olishi, yo'lovchilar orasida homilador ayollar, qariyalar, yosh bolalar borligi, vahima yaratmasligi, qo'rqiladigan vaziyat yo'qligi tushuntiriladi va o'rindig'iga jo'natiladi. Atrofdagilar nima bo'ldi, qanaqa ekan vaziyat deb so'rashganda, "Ha yo'q, onam kino ko'rgan ekanlar, shuni aytib berayotgan ekanlar" deb qo'ya qoladi. Hujumlar vaqtida 500 ga yaqin reys havoda AQSh tomon harakatlanayotgan edi. Ulardan point of no return deb ataladigan nuqtadan o'tgan, ya'ni ortga qaytish uchun yoqilg'isi yetmaydigan 238 ta samolyot Kanadadagi 17 ta aeroportga yo'naltirilgan. Qolganlarga esa uchib kelgan joylariga qaytib ketishlari buyurilgan. Shu soatlarda Kanada havo hududiga har daqiqada 1 yoki 2 samolyot kirib borardi. Yo'naltirilgan reyslarni qabul qilgan birinchi aeroport Kanada havo kuchlari bazasi Guzbey bo'lib, u jami 7 ta samolyotni qabul qilgan. Bu yerga birinchi bo'lib 101-reys qo'ngan edi. Qo'nishdan oldin ko'pchilik uchuvchilar qo'rquv va vahimaga qo'ymaslik uchun yo'lovchilarga vaziyat yoki hujumlar haqida xabar bermagan. Ayrim samolyotlarda hatto uchuvchilarning o'zlari ham teraktlardan bexabar edi. Ularga faqat xavfsizlik choralari sifatida boshqa aeroportlarga yo'nalishlari buyurilgandi. Qo'ngandan keyingina uchuvchilar yo'lovchilarga nima bo'lganini aytib berishgan. Jumladan 101-reys kema kapitani Zarif Saydazimov ham yo'lovchilarga texnik sabablardan New Yorkka emas, Guzbeyga qo'nishlarini aytgan. Yo'lovchilardan ba'zilari Uzbey o'xshash ismlar deb hazil ham qilgan. Barcha reyslar singari 101-reys ham Kanadaga muammosiz qo'nadi. Kanadaga qo'ngan yo'lovchilar samolyotdan tushish uchun bir necha soat kutishlariga to'g'ri keldi. Chunki xavfsizlik xodimlari har bitta samolyotni tekshirib chiqishlari kerak edi.
Jumladan 101-reys havo kemasi ham qo'nishdan keyin harbiylar tomonidan qurshab olinadi. Eshiklarni ochmasliklari va pardalarni yopib qo'yishlari buyuriladi. 7 soatlik kutish mobaynida yo'lovchilar yonlaridagi non, qazi-qarta, qovurilgan tovuq kabi yeguliklarni bort kuzatuvchilariga berishadi. Ular esa bo'lishtirib, yo'lovchilarga tarqatib chiqishadi. Qo'rquv va xavotir ichida vaziyatdan bexabar o'tgan 7 soatdan keyin 101-reys yo'lovchilari kazarmalarga joylashtiriladi. Amerikadagi vaziyatni, Nyu-Yorkdagi teraktni televizorlardan o'rganishadi. Ularning yuklari bittama-bitta tekshirib chiqiladi. Ularni issiq-ovqat, gigiyena vositalari bilan ta'minlashadi. Eng muhimi, yaqinlaridan xabar olishlari uchun telefon beriladi. Guzbey harbiy aerodromida 3,5 kun qolishadi. Bu vaqt mobaynida Guzbey shahar hokimi ularni ziyorat qilgan va xohlovchilarga Kanadada qolib, Kanada fuqaroligini olishlari mumkinligini aytgan. Tepadan buyruq olgan ekipaj xodimlarining yo'lovchilarga o'zimizni davlatimizdan yaxshisi yo'q degan tushuntirishlari natijasi bilandir balkim bu taklifni hech kim qabul qilmagan. Hozirgi kunda shunday taklif bo'lsa, necha kishi qabul qilmasdi deb o'ylaysiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Kema sardori Zarif Saidazimov o'z vazifasini to'liq bajarish uchun Amerika havo hududi ochilganida Nyu-Yorkka uchmoqchi bo'ladi, lekin yo'lovchilarni Toshkentga qaytarish buyrug'ini oladi. Amerikadagi vaziyat tinchiganda ularni birinchi reys bilan Nyu-Yorkka qayta uchiramiz deyilgan. Zarif Saidazimovning buyrug'i bilan Uzbekistan Airways samolyoti bomba joylashtirib qo'yilmaganidan amin bo'lish uchun qayta tekshirib chiqiladi va yoqilg'i olib Toshkent tomon uchib ketadi. Londonga texnik qo'nish amalga oshirilganda barcha ekipaj a'zolari 5 yulduzli mehmonxonaga joylashtiriladi. Yo'lovchilar esa Toshkentga boshqa ekipaj bilan sog'-omon uchib ketishadi. Londonda 3 kun dam olgan ekipaj a'zolari Toshkentga yo'lovchi sifatida qaytib kelishadi. Qizig'i, yo'lovchilardan biri Gulnora Musayeva Nyu-Yorkka 11-sentyabrda emas, 9-sentyabrda uchib ketishi va 11-sentyabr kuni Jahon savdo markazining aynan samolyot borib urilgan qavatida bo'lishi kerak edi. Sobiq Anor guruhi prodyuseri AQShga yolg'iz o'zi emas, yaqinlari bilan uchishga qaror qilgan va chiptasining sanasini o'zgartirgan edi. Amerikada 11-sentyabr voqealariga 9/11 deyiladi, ya'ni 9/11. 9-oyning 11-kuni ma'nosida. Chunki ular avval oy, keyin kun shaklida yozishadi. Ulardagi favqulodda vaziyatlar uchun telefon raqami ham 911. Ba'zilar o'xshashlik tufayli bu raqam shu 11-sentyabr teraktlari tufayli tanlangan deb o'ylashadi. Lekin bu to'g'ri emas. Chunki Amerikadagi standart favqulodda vaziyatlar uchun telefon raqami 911 1968-yilda esda qolarligi sababli tanlangan. Terroristlar ataylab shu kunni tanlagan deydiganlar ham bor. Lekin bu faqat nazariya. Shunaqa gaplar.